Assalomu alaykum va rahmatullohi barakatuhu. Aziz she'rsevar do'stlarim, sizlarga hozir o'qiydigan she'rimiz sizni. Sizni o'ylayman, sizni. Kimdir jonga tekkanda. O'ylab to'ymayman sizni. Kimdir jonga tekkanda. Maqtagim kelar hatto mushugim kuchugimga. Tildan qo'ymayman sizni. Kimdir jonga tekkanda. Qo'ying uni gapirma. Qo'ygin uni gapirma, deb do'stlar tegishadi. Qalbga ko'mmayman sizni. Kimdir jonga tekkanda. Sevishim, sog'inishim, aytaman ochiq oydin. Ming bor o'ylayman sizni. Kimdir jonga tekkanda. O'sha kimni mayliga siz uchun kechiraman. Jonda ko'raman sizni. Kimdir jonga tekkanda. Malika oramizlar ko'nglining gulzoridan gulga o'rayman sizni. Kimdir jonga tekkanda. La ilaha illalloh Muhammad Rasulilloh Robdan so'rayman sizni. Kimdir jonga tekkanda. Gulga o'rayman sizni. Kimdir jonga tekkanda. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.